xabar berib borayotganimizdek o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyevning samarqand viloyatiga tashrifi davom etmoqda davlatimiz rahbari tashrif davomida viloyatda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari ijtimoiy iqtisodiy islohotlarning natijalari bilan yaqindan tanishmoqda o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev samarqand viloyatiga tashrifini payrix tumanida joylashgan imom al buxoriy majmuasi va unga tutash hududda yangitdan qurilgan imom al buxoriy ilmiy tadqiqot markazi va hadisshunoslik maktabida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishishdan boshladi davlatimiz rahbari o'tgan yilning mart oyida bu yerga tashrifi chog'ida imom al buxoriy markazi va hadis ilmi maktabiga oid loyihalar bilan tanishib uni mukammal bunyod etish yuzasidan o'z ko'rsatmalarini bergan edi bugun ana shu ezgu maqsadlarning amaliy ro'yobir azaldan samarqandga odamlar ilm ma'rifat izlab kelishgan bu ezgu ishlar bugungi kunda prezidentimiz tashabbusi bilan hayotga tadbiq qilinayotgan loyihalar dasturlar timsolida davom etmoqda mazkur majmuada davlatimiz rahbari ilgari surgan g'oya asosida ahamiyati jihatdan betakror ma'naviy ma'rifiy maskan qad ko'tardi bu yerda hadisshunoslik va din yo'nalishida xalqaro darajada ilmiy tadqiqotlar olib boriladi loyiha qiymati bir yuz o'n oltiyu milliard so'm bo'lib hozirda mazkur ziyo maskanida qurilish montaj va jihozlash ishlari yakunlangan uning yon atrofini obodonlashtirish jarayonlari majmuaga yanada fayz bag'ishlamoqda davlatimiz rahbari bu yerga tashrifi chog'ida islom olamida yuqori nufuzga ega bo'lgan imom al, al buxoriy asos solgan hadis ilmini uning tub mohiyatini dunyo xalqlari ayniqsa yoshlar tarbiyasidagi ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi va ilmiy markaz va hadisshunoslik maktabining xalqaro miqyosdagi nufuzi haqida to'xtalib o'tildi manbalarda yozilishicha imom al buxoriy olti yuz ming hadisni to'plagan yuz ming sahih va ikki yuz ming sahih hadislarni yoddan bilgan qachonki u hadis ilmidan saboq bera boshlagach bu majlislar dovrug'i har tarafga taralib ilm ahli uning saboqlariga yog'ilib kela boshlagan hatto majlislarga odamlar sig'may ketgan uning ustozi imom ahmad ibn hanbal marzaviy shunday yozgan butun xurosonda muhammad ibn ismoil al buxoriydek olim chiqqan emas ayni paytga kelib bunday maskanlarning bunyod etilishi buyuk allomalarning boy merosini o'rganishga bo'lgan yuksak ehtirom namunasidir samarqand tumanidagi modrut qo'rg'oni Qora suv massivining infrastrukturasi o'zgaryapti bu yerda maktabgacha ta'lim muassasasi shahar ichki ishlar bo'limi va harbiylar uchun uylar bunyod etilmoqda prezidentimiz hududdagi qurilish jarayoni bilan tanishdi farzandlar kelajagi uchun dastlabki ta'lim va tarbiya maskani maktabgacha ta'lim muassasasi foydalanishga deyarli tayyor bo'lib qoldi 235 nafar bolajonga xizmat ko'rsatadigan mazkur bog'chaning loyiha sifatidagi qiymati 9 milliard so'mdan ziyod shahar ichki ishlar bo'limining qurilish jarayoni ham qizg'in bosqichda hududning tinchlik va osoyishtaligini saqlashda ichki ishlar organlari xodimlarining ish sharoiti zamonaviy va qulay holatda bo'lishi muhim faktor idoraning qurilish loyihasi 895 yuz to'qson besh millionga baholangan qorasuv massivi tez orada nihoyatda gavjum hayot qaynaydigan maskan bo'lishi kutilmoqda jami 360 ta xonadondan iborat 12 ta uy qurilyapti buning uchun 51.6 milliard so'm mablag' yo'naltirilgan davlatimiz rahbari harbiylar uchun bunyod etilayotgan ko'p qavatli uylarning qurilishi bilan tanishib tursunqulovlar xonadoniga tashrif buyurdi yangi uyga ko'chib kirgan oila a'zolari bilan muloqot qildi prezidentimiz quruvchilar va mutasaddilarga mo'jaz shaharchaga aylanadigan hududni obodonlashtirish qurilish ishlarini sifatli bajarish yuzasidan topshiriqlar berdi shu yerning o'zida davlatimiz rahbari samarqand shahrida bunyod etiladigan turar joy hamda kommunal soha infratuzilma obyektlarining loyiha ko'rinishidagi taqdimotlari bilan tanishdi har bir yirik loyihaning hayotga tatbiq etilishi hududlar infratuzilmasi rivojida muhim o'rin tutmoqda bunga viloyatning toyloq tumanida qurilgan Pet Agro Oil korxonasi yaqqol misoldir korxona avvalo tuman iqtisodiy salohiyatini yuksaltirsa yana bir muhim jihat aholi bandligini ta'minlash yo'lida 800 ta yangi ish o'rni yaratildi bu maskanga o'rnatilgan zamonaviy texnologiyalarga alohida to'xtalib o'tmoqchi edik ularning barcha imkoniyatlari mahsulot xaridorligini oshirishga qaratilgan loyiha qiymati 10 million aqsh dollari bo'lib xona o'simlik yog'i tomat pastasi olma konsentranti ishlab chiqarish va qadoqlashga ixtisoslashgan uning eksport salohiyati uch million dollarni tashkil qiladi davlatimiz rahbari korxonani ko'zdan kechirar ekan ichki va tashqi bozor talablarini o'rgangan holda mahsulot tayyorlash jahon bozoridan munosib o'rin topish zamonaviy texnologiyalarda faoliyat olib boradigan kadrlarni tayyorlash yuzasidan o'z tavsiyalarini berdi korxona kuniga 350 tonna yog' yiliga 3000 tonna tomat pastasi ikki ming tonna olma konsentranti ishlab chiqarish quvvatiga ega shuningdek davlatimiz rahbari bu yerda korxonada tayyorlanadigan mahsulotlar ko'rgazmasi bilan yaqindan tanishdi hamda shu yerning o'zida samarqand viloyatiga jalb qilinadigan xorijiy investitsiyalar urgut erkin iqtisodiy zonasida amalga oshiriladigan loyihalar viloyatda tashkil qilinayotgan paxta to'qimachilik klasterlari parandachilikni rivojlantirish kabi ko'plab muhim loyihalar taqdimot o'tkazildi prezidentimizning samarqand viloyatiga tashrifi davom etmoqda tafsilotlar bilan navbatdagi dasturlarimizda kengroq tanishtirib boramiz